6 bosqich talabasi Ostonaqulov Hoji ekanman. Bugungi men taqdimot qilib bermoqchi bo'lgan mavzum bugunning ilmli yoshlar ertangi kun me'morlari va ushbu mavzu bo'yicha men institutimiz bo'yicha erishgan bir qancha yutuqlarim haqida taqdimot qilib bermoqchiman. Joriy yilning oktyabr oyida Xitoy Xalq Respublikasida China International College Student Innovation Competition musobaqasi bo'lib o'tdi va unda institutimiz bo'yicha texnik yo'nalishda o'quvchi talabalarni sinov imtihonlari bo'lib o'tdi va o'sha sinov imtihonlaridan o'tgan talabalarni mana shu musobaqaga yuborildi. Ushbu musobaqa haqida aytadigan bo'lsam, ushbu musobaqada 100 dan ortiq mamlakatlardan 500 ga yaqin jamoalar ishtirok etdi va har bir jamoada 5 tadan ishtirokchi ishtirok etdi. Ushbu musobaqaning e'tiborga molik jihati innovatsiya va tadbirkorlik g'oyalari talabalarda bor bo'lgan mana shu g'oyalarni xalqaro maydonda keltirib chiqarishga investorlarga, xitoylik, yevropalik mutaxassislarga ko'rsatib berish uchun ishlab chiqilgan loyiha bu. Va quvonarlisi ushbu musobaqada bizning institutimiz ishtiroki birinchi marta bo'lib o'tdi. Ya'ni mana shu 2025-yilda Markaziy Osiyoga, xususan O'zbekistonga birinchi marta mana shu musobaqada qatnashish uchun bizlarga ruxsat etildi. Va ushbu musobaqaning e'tiborga molik jihati yana biri, ushbu musobaqa to'laqonli Xitoy ta'lim vazirligi tashabbusi ostida qilib boriladi. Ya'ni Xitoy ta'lim vazirligi ushbu musobaqani o'tkazadi. Musobaqaga qatnashgan talabalarni Yevropadan keladimi, Markaziy Osiyodanmi, barcha kelgan talabalarni o'zlari kutib olib, ularni Xitoyda o'zlari turli xil tur dasturlari, musobaqa jarayonidagi dasturlar barchasini o'zlari o'z zimmasiga oladi. Va O'zbekistonga bu imkoniyat berilgan yana bir jihati, prezidentimiz tashabbusi bilan mana shu Xitoy-O'zbekiston munosabatlari ancha yaxshilanganligi, ayniqsa ta'lim, investitsiya, biznes bo'yicha o'zaro aloqalarimiz yaxshilangani tufayli mana shu kabi musobaqalarga ham o'zimizdagi talabalarga yo'l ochildi. Xo'p, ushbu musobaqa haqida umumiy ma'lumot beradigan bo'lsam, ushbu musobaqaga saralash jarayoni avvalo iyun oyida boshlangan. Ya'ni musobaqa uchun ro'yxatdan o'tish boshlandi. Bu oyda mana shu institutimiz kanallarida, institutimiz saytida, barcha kafedralar, fakultet kanallarida o'zaro e'lon berildi. Ya'ni mana shu yo'nalishlar bo'yicha texnika yo'nalishida o'quvchi talabalar, ingliz tilini biluvchi talabalar bizga aloqaga chiqsin. Mana shunday musobaqa bo'lyapti. Biz unga saralash qilib, biz ularga 5 ta talaba ajratib berishimiz kerak degan maqsadda e'lon berilgan. Va o'sha iyun oyida saralashdan o'tgan 5 ta talaba ajratib olindi va o'sha saralashdan o'tgan 5 talaba ichida o'zaro ularning natijalarini, ingliz tili bo'yicha darajalarini tekshirgan holda ushbu 5 taning ichida men ham bor edim va 5 ta shakllangan jamoada men team lider etib tayinlandim. Undan tashqari iyul oyida Qozog'istonda ushbu musobaqaning Markaziy Osiyo bosqichi bo'lib o'tdi. Unda biz 5 ta mana shu jamoa a'zolari Qozog'istonga borib qatnashdik. U yerda Markaziy Osiyodan kelgan 30 dan ortiq jamoalar o'rtasida biz O'zbekistondagi ikkinchi jamoa bo'lib qatnashdik. Keyin oktyabr oyida Xitoyda final bosqichi bo'lib o'tdi. Xitoydagi final bosqichi umumiy 10 kun davomida bo'lib o'tdi. Ya'ni Markaziy Osiyo uchun alohida kun ajratilgan, Yevropa uchun alohida kun ajratilgan, Indoneziya, Malayziya kabi davlatlar uchun alohida kun ajratilgan. Umumiy musobaqa 10 kun davom etdi. Xo'p, loyiha haqida gapiradigan bo'lsam, bizning loyihamizning nomi Luminar Cube Illuminating the Path to Satellite Excellence. Ushbu loyiha Andijon davlat texnika instituti hamda Shanxay Jiatong universiteti o'zaro hamkorligida olib borilgan loyiha bo'lib, sun'iy yo'ldoshlarni, kichkina sun'iy yo'ldoshlarni kompyuter texnologiyalari orqali sun'iy intellektni integratsiya qilish texnologiyasi edi. Ya'ni hozirgi odatiy sun'iy yo'ldoshlar bir qancha qimmat bo'lishi mumkin yoki ko'p resurslarni talab qilishi mumkin. Biz aynan mana shu muammolarga yechim sifatida biz kichik sun'iy yo'ldoshlarga sun'iy intellektni integratsiya qilish loyihasini berganmiz. Va ushbu loyihani shaxsan o'zim speaker sifatida Shanxayda, Chenzhou shaharlarida taqdimot qilib kelganman va biz Xitoydagi natijaga ko'ra biz ikkinchi o'rinni egalladik Xitoydagi bosqichda. Markaziy Osiyo bosqichiga to'xtaladigan bo'lsam, Markaziy Osiyo bosqichida bizning
jamoamizning yana bir yetuk ishtirokchisi Kozimov Bekzodbek qatnashdilar va biz Markaziy Osiyo bosqichida biz O'zbekiston umumiy Markaziy Osiyo bosqichidan qatnashgan jamoalar o'rtasida biz birinchilikni qo'lga kiritganmiz va ushbu birinchilik bo'yicha sertifikat, qimmatbaho sovg'alar hamda mana bunday statuetka gold medallarni qo'lga kiritganmiz va ushbu natijalarimiz bizning xalqaro hamkorlik bo'limimizda allaqachon mavjud va biz keltirib berganmiz. Xo'p, final bosqichiga keladigan bo'lsak, final bosqichi Xitoyning Chenjou shahrida bo'lib o'tdi. Chenjou shahrida o'sha 12 oktyabr kunining o'zidayoq jamoalarni ro'yxatga olish, jamoa a'zolar uchun ma'lum bir vaqt ajratish, ya'ni taqdimot qilish uchun o'sha barcha ishlar bo'lib o'tdi va biz mana shu Chenjou shahrida bo'lgan musobaqada biz 10 minutlik taqdimot formati hamda 5 minutlik savol-javobda qatnashdik. Bizning ikkinchi ishtirokchimiz savol-javobda qatnashdi, men 10 minut taqdimotda qatnashib berdim. Va bizga yakuniy xulosaga ko'ra 100 balldan 85 va 99 ball berildi va yakuniy 20 ta jamoalar ishtirok etib bo'lgandan so'ng bizning ballarimizga ko'ra biz ikkinchi o'ringa ta'sis etildik. Xo'p, undan tashqari musobaqadan keyin Markaziy Osiyo bosqichi, Markaziy Osiyodan kelgan jamoalar, liderlar hamda Xitoy mana shu musobaqaning tashkilotchilari o'rtasida konferensiya bo'lib o'tdi. Ya'ni konferensiyada mana shu Markaziy Osiyodan kelgan jamoa liderlari spiker sifatida qatnashdi va men o'zim O'zbekiston nomidan lider bo'lib qatnashdim. Ushbu konferensiyani o'tkazishdan maqsad mana shu tashkilotchilarga Xitoyga kelgandagi o'zini taassurotlari, musobaqa qanday o'tganligi, o'zining qanday tashabbuslari bor musobaqa haqida, o'zining fikrlari qanday, mana shu maqsadda konferensiya bo'lib o'tdi. Men ushbu konferensiyada o'zimni tanishtirdim, institutimiz haqida gapirib berdim, O'zbekiston haqida gapirib berdim, Xitoy O'zbekistonning ayniqsa ta'lim munosabatlari haqida gapirib berdim. Hamda tashkilotchilarga birgina tavsiyamni ham berib o'tdim. Ya'ni bu tavsiya shunday iborat ediki, ushbu musobaqaning Markaziy Osiyo bosqichi Qozog'istonda bo'lib o'tdi. Aytganimdek, men kelinglar dedim, 2026-yilgi Markaziy Osiyo bosqichi O'zbekistonda bo'lsin. Chunki O'zbekiston ham allaqachon Xitoy bilan immunitet ta'lim, biznes sohalarida allaqachon mustahkam aloqalarga ega va bizda 200 dan oshiq universitetlar mavjud. Shu kabi xalqaro darajadagi musobaqalarni ham o'tkazish uchun bemalol bizda potensial bor degan tavsiyani berib o'tdim. Va ushbu tavsiyam ishtirokchilar tomonidan ham, tashkilotchilar tomonidan ham yuqori baholandi va umid qilamiz 2006-yilgi Markaziy Osiyo bosqichi O'zbekistonda o'tadigan bo'lsa, aynan bizning institut tashabbusi orqali bo'lgan bo'ladi. Xo'p, musobaqadan, konferensiyadan, sayohat dasturlaridan qanday tajribalar orttirdim? Avvalo bu meni Xitoyga qilgan birinchi tashrifim bo'lgan edi va ushbu tashrif davomida men xalqaro miqyosdagi o'z mutaxassisligining eng ustasi bo'lgan talabalar bilan tanishdim. O'zaro 4 ga yaqin universitet mutaxassislari, professorlar bilan o'zaro kollaboratsiya qildik. Shanxay shahrida biz Shanxay Jiatong universiteti mutaxassislari bilan gaplashdik. Ular bilan o'zaro ta'lim, boshqa yo'nalishlarda ko'p aloqalar qildik. Xususan u yerdagi professorlar, boshqa o'qituvchilar bilan magistratura dasturlarini, PhD dasturlarini ko'p muhokama qildik. Ya'ni ular mana shu musobaqada egallagan o'rnimizga qarab bizga magistratura, PhD uchun qay darajada scholarship ajratishlari mumkinligi, mana shularni juda ham yaxshi gaplashdik. Undan so'ng esa Chenjou shahrida aynan musobaqa uchun bordik. Musobaqa juda ham ko'tarinki ruhda o'tdi. Aynan xitoyliklarni mana shu kabi xalqaro musobaqalar, ta'lim dasturlarini o'tkazishdagi tajribasini biz juda ham yuqori baholadik. Undan keyin esa Sian shahrida mana shu konferensiyani o'tkazish, Xitoyning qay darajada tarixiy va qadimiy davlatligini, o'zaro milliy qadriyatlarni o'rganish uchun Sian shahriga bordik. Va mana shu 4 ta shaharlarda bo'lib biz Xitoyning o'zaro munosabatlarini, o'zaro xalqaro maydonda o'zini qanday tutayotgani, turli davlatlardan kelgan talabalarga qanday munosabat ko'rayotganini juda ham yuqori baholadik. Va mana shu xalqaro tajribani orttirdik, ko'plab do'stlar orttirdik. Ularni o'zaro LinkedInda, WeChatda, kerak bo'lsa Telegramda ham bog'lanishga muvaffaq bo'ldik. Va bu albatta kelajakda biz ular bilan qo'shma loyihalarda xalqaro yana bir
tajribali dasturlarda ishlashimizda bizga juda ham yaxshi yo'l ochib berishi mumkin. Va ushbu musobaqani o'tkazishda bizga o'zini yordamini ayamagan hurmatli rektorimiz Umid Turdaliyev, yoshlar masalalari bo'yicha birinchi prorektor Morjon Sherboyev va xalqaro hamkorlik bo'limi Fotima Karimaga, qolaversa axborot texnologiya kafedrasi dotsenti, qolaversa o'zimning ilmiy rahbarim Atajon Saidaxon ustozimizga va mana shu safar davomida, mana shu musobaqani o'tkazish jarayonida o'zining Xitoydagi xalqaro davlatlardagi tajribasini bemalol ayamagan Odirjon Otaboyev domlamizga katta tashakkur bildirmoqchiman va shuni ham aytib o'tmoqchimanki, hurmatli talabalar, bizning xalqaro hamkorlik bo'limimiz, xitoylik talabalar bilan ishlash bo'limimiz, ilmiy bo'limimiz bilan juda ham yaxshi hamkorlik olib borolsa, talabalar o'rtasida mana shu kabi xalqaro dasturlar, xalqaro musobaqalar, qolaversa semestrlar almashinuvi kabi dasturlarda bemalol qatnashish imkoniyatlari bor. Shunchaki sizlardan ingliz tili bo'yicha qanaqadir darajadagi sertifikat yoki shunaqalar taqdim etiladi va xalqaro hamkorlikdagi ustozlarimiz yoki boshqa bo'limdagi ustozlarimiz sizlarga albatta to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Va yana bir narsa aytmoqchiman. Meni o'zimning bir do'stim Slovakiyada hozir bir semestrlik dasturda qatnashmoqda. Undan avval esa bir kurs avval Xitoydagi bir semestrlik dasturda qatnashgan. Mana shu odam mana shu iqtisodiyot fakultetida o'qiydigan talaba masalan. Shunchaki u xalqaro hamkorlik bo'limi bilan yaxshi aloqada borgan. Mana men shunaqa potensialim bor, shunaqalar qila olaman. Nimalar qilsam bo'ladi? Men shunaqa chetga chiqmoqchiman, shunaqa deb aytgan va bo'limdagi ustozlarim ularga to'g'ri yo'l ko'rsatgan. Ya'ni sizlar ham mana shu xalqaro hamkorlik bo'limiga uchrasangiz, shu kabi o'zingiz potensialingizni ko'rsata olsangiz, sizlarga ham mana shu kabi imkoniyatlar bemalol ochilishi mumkin. Qolaversa bu musobaqa albatta 2026-yil ham bo'ladi. Yana xuddi shunday iyun oyida yoki may oyida yana saralash bosqichi bo'lib o'tadi. Kanallarimizda, fakultetlarimizda albatta kuzatib borsanglar, yana sizlar mana shu musobaqada qatnashish imkoniyatlari bor. Taqdimotim shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.